Украина масаласы. Трампның бір отырышты түшілікке еп қоя деген диктатор Путин ва марксист Камала Харрис. АқШ президентлігіге намзатлар Трамп ва Харрисның жанлы эфирдегі ілік ва кәтті ихтимал білән ягана дебаты қандай өтті. АқШ президентлігіге намзатлар Дональд Трамп ва Камала Харрис іштіракедегі сайлау алды дебатының бірінші босқычы көпләп шоу-шуларге сабап болмақты. Дебат ABC телеканалы арқалы эфирге ұзатылды. Онда намзатлар президент етіп сайлансалар, қандай muammolarni hal qilmoqchi va qanday rejalarni amalga oshirmoqchi ekanliklarini e'lon qilishdi. Assalomu alaykum, efirda Repost O'zbekiston, siz bilan Charoz Shodmonqulova. Videoni ko'rishdan oldin obuna bo'lishni unutmang. Debat nomzodlari o'rtasidagi shiddatli bahs bilan tomoshabinlar yodida qoldi. Kamala Harris Trampni Putinga xayrixoh ekanlikda ayblab, agar Donald Trump prezident bo'lganida Putin hozir Kiyevda o'tirib, Polshadan boshlab butun Yevropaga ko'z tikayotgan bo'lardi deya ta'kidladi va Putin Trampni bir o'tirishda tushlikka yeb qo'yadigan diktator ekanligini aytdi. Trump esa Harrisni tarixdagi eng yomon vitse-prezident deb atadi va vitse-prezident ekanida urushning oldini ololmaganini eslatdi. U Kamala Harrisni Stanford universitetida iqtisodchi sifatida dars bergan otasiga bog'lashga urinib, Harrisni marksist deb ham atadi. Agar qachondir uni saylashsa, u barchasini o'zgartiradi va bu mamlakatimizning yakuni bo'ladi. U marksist, uning marksist ekanini hamma biladi. Uning otasi iqtisod sohasida marksist professor bo'lgan va u qizini yaxshi o'qitgan, deydi Trump raqibi haqida. Sobiq prezident ushbu lavozimni yana bir bor egallaydigan bo'lsa, Ukrainadagi mojaroga barham berishni va'da qildi va shunday dedi. Men buni juda tez bajaraman. Ukraina va Rossiya o'rtasidagi urushni tugataman. Agar prezidentlikka saylansam, buni prezident bo'lgunimcha ham bajara olaman. Kiyevning g'alaba qozonishini xohlaysizmi degan savolga javob berar ekan, sobiq prezident Rossiya va Ukraina o'rtasidagi mojaroni to'xtatib, insonlar hayotini saqlab qolishni istashini aytdi. Men millionlab odamlar tomonidan behuda o'ldirilayotgan insonlar hayotini saqlab qolmoqchiman, deydi Trump. Siyosatchining fikricha, mojaroga barham berish AQSh manfaatlariga mutlaqo to'g'ri keladi. Fikrimcha, biz uchun eng muhimi mojaroga barham berish va kelishuvga erishishdir. Biz insonlar hayotini yo'q qilishga chek qo'yishimiz kerak, deydi siyosatchi. Trump shuningdek, respublikachi Jo Baydenni Rossiya yetakchisi Vladimir Putin bilan aloqani butunlay uzgani haqida tanqid qildi. Oxirgi 2 yil ichida Bayden Putinga ham umuman hech kimga qo'ng'iroq qilmagan. Bu mojaro uzoq vaqtdan beri hal qilinishi kerak edi, deya ta'kidladi Trump. Bayden Putin bilan qanday gaplashishni bilmas edi. Shu sabab endi sizda millionlab marhumlar bor. Vaziyat esa tobora yomonlashmoqda, deya qo'shimcha qildi sobiq prezident. Trump Harrisni Rossiya va Ukraina rahbarlari bilan muzokaralar olib borish uchun yuborilganidan keyin ham tinchlikni ta'minlay olmaganlikda aybladi. Harris esa ushbu da'voni yolg'on deb atadi va faqat Zelenskiy bilan uchrashganini aytdi. Demokratik partiya nomzodi Ukrainani qo'llab-quvvatlash AQShning strategik manfaatlariga to'g'ri kelishini aytdi va xalqaro qoidalar va me'yorlar, jumladan suverenitet va hududiy yaxlitlikning asosiy tamoyillari xavf ostida ekanini ta'kidladi. Rossiya prezidenti Vladimir Putin uning nomzodini qo'llab-quvvatlagan bayonotidan keyin Trump ham Harrisni tanqid qildi. Harris esa bunga javoban Rossiya Trampning prezident sifatidagi faoliyatidan foyda ko'radi, chunki uni xushomad va iltifot orqali boshqarish mumkinligini iddao qildi. Trump Harrisni o'sib borayotgan inflyatsiyaga qarshi kurashish va AQSh iqtisodiyotini yaxshilash rejasi yo'qligida aybladi. Trump Jo Bayden va Kamala Harris ma'muriyati va'da qilgan, ammo o'z lavozimida bo'lgan vaqtlarida to'liq amalga oshira olmagan bir qancha siyosiy masalalarni ko'tarib, talabalar kreditlari va abort masalasini tilga oldi. U shuningdek Harrisni o'z siyosatiga ega emasligi uchun tanqid qilib, ba'zi masalalarda tobora o'ziga o'xshab borayotganini aytdi. Sobiq prezident Bayden ma'muriyatini Qo'shma Shtatlar uchun falokat deb atadi. Shundan keyin esa millionlab odamlarning mamlakatga oqib kelishi mavzusiga o'tdi. Keyinchalik bu masalaga yana qaytgan holda bema'ni siyosat Qo'shma Shtatlarni yo'q qildi, deya fikr bildirdi. Harris esa o'z navbatida Trampda iqtisodiy reja yo'qligini aytdi. Vitse-prezidentning aytishicha, Bayden ma'muriyati Oq uyda o'z faoliyatini boshlagach, Donald Trampdan qolgan tartibsizliklar bilan kurashgan. Harrisning aytishicha, kelgusida iqtisod va yashash narxining yuqoriligidan xavotirda bo'lgan amerikalik oilalarga yordam beradi. Shu bilan birga, vitse-prezident Trampga AQShning amaldagi prezidenti bilan emas, balki u bilan bahslashayotganini aytib, Jo Bayden mavzusidan uzoqlashishga
harakat qildi. Harris debatdan keyingi nutqida saylovda g'alaba qozonadigan bo'lsa, Qo'shma Shtatlarni dunyodagi eng qudratli armiya bilan ta'minlashni va'da qildi. Tramp ushbu munozarani butun siyosiy faoliyati davomidagi eng yaxshisi deb atadi. Siyosatchining qo'shimcha qilishicha, uning omma oldidagi chiqishi ko'pchilik tomonidan buyuk g'alaba sifatida qabul qilingan. Ma'lumot uchun aytib o'tish kerakki, respublikachi nomzodning Jo Biden bilan bahsida bo'lgani kabi, Tramp Harris uchrashuviga ham tomoshabinlar kiritilmadi. Nomzodlarning mikrofoni faqat so'zlash navbati kelganda yoqildi. So'zlash uchun 2 daqiqa, javob berish uchun 1 xil va tushuntirish uchun qo'shimcha 1 daqiqa ajratildi. Debat umumiy hisobda 1,5 soat davom etdi. Siz nima deb o'ylaysiz? Kutilayotgan prezidentlik saylovida kimning qo'li baland keladi? Fikringizni albatta izohlar orqali yozib qoldirishni unutmang. Siz bilan Repost O'zbekiston hamda Charoz Shodmonqulova bo'ldi. Ijtimoiy tarmoqlardagi sahifalarimizga obuna bo'lishni unutmang. Salomat bo'ling.